Do'mbaliqcham, unday emas. Qarang, erkak kishiga bizani ishga nafislik. Mana, qarang. Oppa. Bacha tashlagan it baliq raqs. Oh, oh, oh. Sadullo! Ha, jo'ra. Ki, ki. Давай. O, bu soqolli apani qayerdan topding buni? Tushunmadim, man, брат, man чистымgadagi kimni apa deyapsiz? Man o'sha Tilla qo'ng'iz klubidan kelgan raqqos master o'yinchiman. Bizani vaqtimiz zo'ma, biza kurs sotib olganmiz. Давай, давай. Ibi qirqiningga uraylar, o'zi kursam topdimi bular, ha? Sadullo, sanga nima gap bor? 128 kilo вес ing bilan teng tong tong qilib, ha? Qiziqishda. E, obro'y qolmadi mahallaga san. Братан, turishingiz nechi pul? E, maniki bepul turadi. E, man kiyimlaringizni aytgan iflos ekansiz-ku. E, tur yo'q be. Sadik, я там жду. Ey, belli, ey, mani umrimni yedingki ikkalang. Manga ber, o'chir buni muzikangni. Yana bu blok bo'lsa ham nima o'chmayapti buni muzikasi buni? Manga qarang. Bu Janatub degan programma. O'z nima ekan u? Play Marketdan, App Store'dan bemalol скачать qilsangiz bo'ladi. Telefoningiz blok bo'lsa ham muzika o'qishda davom etaveradi. Boboy, zamonni orqaga qolib ketgan. Yo, jiyan, o'zing o'ylab ko'rda. Shu dikir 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 qilmasdan boshqa ish qilsang ham birgala pul topsa bo'lak, nechi pul topasan shu masalan, nechi pul topasan? Ha? Серьезно? O, o. Ana o'ynash kerak edi.